assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugungi mavzu yettinchi sinf algebra kursini takrorlash amudaryo tumani o'n oltinchi uydumning matematika fani o'qituvchisi rahim ne'mat demak takrorlash bo'yicha birinchi misol ifodan son qiymatini toping birinchisi s barabar ye k ichida a, a b plyus a s plyus b s demak bunda a teng besh b teng to'rt s teng o'n yechilishi bizlarga berilgan formuladan foydalanib harflarning o'rniga berilgan sonlarni qo'yib hisoblaymiz ya'ni s barabar y qosa a b plyus a s plus b s barobar endi a b s larni o'rniga son qiymatlarini qo'yib hisoblaymiz va quyidagicha hisoblanadi javob ikki yuz yigirma chiqadi birinchi misolning ikkinchisi ba barabar hash taqsim uch qovchida a kvadrat plyus b kvadrat plus, plus a bunda h teng o'n ikki a teng o'n b teng sakkiz demak bu misolni quyidagicha yechamiz bizlarga berilgan formuladan foydalanib harflarni o'rniga berilgan sonlarni qo'yib hisoblaymiz -e ya'ni quyidagicha hisoblanadi va javob to'qqiz yuz yetmish olti chiqadi qolgan uchinchi va to'rtinchi misollar ham shu tarzda yechiladi ikkinchi misol qavaslarni oching va soddalashtiring ikkinchi misolim birinchisi yetti a ayrilgan qovchida besh a plyus to'rt b ya'ni bu misolni quyidagicha yechamiz ya'ni yetti a minus besh a plyus to'rt b qovuchida ifodani dastlab qovslarni ochib keyin ifodani soddalashtiramiz ya'ni quyidagicha soddalashadi yetti a minus qovuchda besh a plyus to'rt b qovuz sirtida minus bo'lganligi sababli qovuz ichidagi ifodalar minusga aylanib ketadi va yetti dan besh a olinib ikki a va ayrilgan to'rt b qoladi javob ikki a ayrilgan to'rt b ikkinchi misolning uchinchisi qovuz ichda qovuz tashqarida minus qovuchida ikki a minus uch b qavs yopamiz minus qavs ichida minus a plus uch b ya'ni bu ifodani quyidagicha soddalashtiramiz yechilishi demak berilgan ifodani dastlab qavsni ochib keyin ifodani soddalashtiramiz ya'ni shu ko'rinishda yechiladi va javobimiz minus a chiqadi qolgan ikkinchi va to'rtinchi misollar shu tarzda yechiladi uchinchi misol agar v teng birinchisi v teng oltmish v teng ikkinchisi v teng yetmish besh uchinchisi v teng to'qson to'rtinchisi v teng yuz beshinchisi v teng yigirma butun o'ndan to'rt oltinchisi v teng yigirma sakkiz butun o'ndan besh bo'lsa s barobar beshdan bir v ayrilgan ikki yuzdan bir v kvadrat ifodani son qiymatini toping yechilishi birinchisi v teng oltmish bo'lgan holatda s barobar beshdan bir v minus ikki yuzdan bir v kvadrat formulasi berilgan v harfining o'rniga oltmishni qo'yib hisoblaymiz va quyidagicha hisoblanadi javobimiz minus olti chiqadi qolganlari shu tarzda yechiladi beshinchi misol tenglamani yeching ya'ni bu yerda to'rtta misol berilgan to'rttasini tört, birinchisi va uchinchisini yechib ko'rsatamiz ya'ni birinchisini yechilishi yiki x minus plyus o'n besh barobar uch ixs minus o'n bir tenglamani yechish uchun dastlab noma'lumlar bir tarafga va sonlarni bir tarafga o'tkazib yechamiz ya'ni bu usul al xrm al jabr al muqavala usuli deyiladi demak yoki x minus uch x barabar minus o'n bir ayrilgan o'n besh ya'ni bu yerda noma'lumlarni bir tarafga sonlarni bir tarafga olib o'tdik keyin ayirmalarni bajaramiz ya'ni minus ik barabar minus yigirma olti bu yerda minus o'n bir va minus o'n beshlar ishorasi bir xil bo'lgandan keyin qo'shilib ketadi va ikkita tarafini minusda yo'qotib yuborib ik barabar yigirma olti chiqadi javob x barabar yigirma olti beshinchi misolning uchinchisi ya'ni ikki ko'paytirgan x minus uch barabar uch ko'paytirlgan ikki minus x tenglamani quyidagicha yechamiz ya'ni dastlab bu tenglamaning qovozlarini ochib olamiz va noma'lumlarni bir tarafga va sonlarni bir tarafga o'tqazib yechamiz ya'ni berilgan tenglamamizni yechilishi 2 x minus 6 barobar olti minus uch i dastlabki qovslarni ochib oldik keyin nomolarni bir tarafga sonlarni bir tarafga o'tamiz ya'ni 2x plyus uch ix barabar olti plus olti bu yerda 5 bülish, və x barabar o'n ikki va ik barabar ikki butun o'ndan to'rt ya'ni o'n ikkining yoniga besh bo'lishi o'tadi va javobimiz x barabar ikki butun to'rt va qolgan ikkinchi va to'rtinchi misollar shu tarzda yechiladi vəzifə 4-cü, 6-cı, 7-ci misollar bunu hesablanadı. Etibarlığınız üçün rəhmət